Bular eng топовый joyini sizlarga hozir ko'rsataman. Hammanglar o'zi Instagramda ko'rgan bo'lsanglar kerak, kuzatinglar. Mana buni qaranglar. Istanbulni hamma yoq ko'rinadi bu yoqda. Mana bu ko'prigi, kemalar suzib yuribdi bu yoqda. Bu yoq kema. Endi mana buni qaranglar, mana buni qaranglar. Shundoq restoran bor bu yoqda, shundoq. Va bu restoran ikkinchi etaji bor. Va hamma yoq ko'rinadi. Butun Istanbul, bu bitta joy. Istanbulda boshqa bunaqa joy yo'q. Hamma yoqni ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar, hozir nima ko'rsataman sizlarga. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Ha? Atmosferani ko'ryapsizlarmi? Mana bu. Заказ qildik, hozir yeymiz. Keldi. Mana bu yoqda ko'ftali durum, bu tovuqli, даже durum emas, nomi boshqacha. Shunaqa qilib o'tiribmiz dengiz bo'yida.